assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar hurmatli paradays a'zolari sizlar bilan bugun 8 sinf o'zbekiston tarixi darsligining 6 mavzusini o'rganib chiqamiz abdullaxon ikki davrida buxoro xonligining yuksalishi 1556 yilda navro'z ahmadxon vafot etgach mamlakatda siyosiy tarqoqlik yanada kuchaydi bunday sharoitda urushlarsiz hokimiyatni egallab olish mushkul edi bu sharoitda kurash maydoniga miyonqol hokimi iskandar sultonning o'g'li abdullaxon ikki kurash maydoniga chiqdi uning yashagan yillari bir ming besh yuz o'ttiz to'rt bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yillar hisoblanadi u shaybonlar sulolasining yorqin vakillaridan bo'lgan jonibek sultonning nabirasi edi iskandarxon xonadoniga buxoro yaqinidagi jo'ybor qishlog'ida istiqomat qiluvchi katta nufuzga ega bo'lgan shayx muhammad islomning ixlosi baland bo'lganligi uchun abdullaxon ikkiga muhammad islom kurashlarda juda katta yordam bergan muhammad islomning yordamida abdullaxon taxtni egallaydi buxoro taxtini muhammad islom va uning avlodlari o'zlarining kelib chiqishini ota tomondan muhammad payg'ambar avlodlariga ona tomondan esa chingizxon va jo'jiga bog'lar edi o'n oltinchi asrning ikkinchi yarmida muhammad islom keyinchalik uning o'g'li abu bakr sad buxoroda shayxislom lavozimlarida faoliyat yuritgan navro'z ahmadxon vafot etgandan so'ng abdullaxon ikki darhol karmana va shahrisabizda o'z hukmronligini tiklaydi muhammad islomning yordami bilan buxoro taxtini egalladi muhammad islomning yordami bilan uning poytaxt maqomini tiklaydi markaziy hokimiyatga bo'ysunishni istamagan samarqand toshkent sayram turkiston va farg'ona qilich bilan bo'ysundiriladi ya'ni urush harakatlari hujum qilib o'ziga bo'ysundirgan samarqand toshkent sayram turkiston va farg'onani qilich bilan bo'ysundirdi lekin raqiblarning taxtga yoshi katta shayboniy o'tirmadiku deb qilishi mumkin bo'lgan tanalariga o'rin qoldirmaslik uchun dastlab taxtga o'zi o'tirmasdan amakisi pirmuhammad birni o'tqazadi uning vafotidan so'ng esa abdullaxon ikki o'zining otasi iskandarxonni taxtga o'tqazadi bir ming besh yuz sakson uchinchi yilda otasi vafot etgach abdullaxon ikkining o'zi rasman xon deb e'lon qilinadi va bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilgacha taxtda o'tirib buxoro xonligini boshqargan shu tariqa abdullaxon ikki moron nahrda o'z hokimiyatini to'la to'kis o'rnatdi xuroson tarkibidagi balx maymana va badaxshonda markaziy hokimiyatga qarshi ko'tarilgan isyonlarni bo'ysundirdi ya'ni bostirdi balx maymana va badaxshonda safaviylarga qarshi kurashib xurosonning sharqiy qismini qo'lga kiritdi shunday qilib butun moronnahr xorazm va xurosonning sharqiy qismigacha bo'lgan hududlar abdullaxon ikki qo'l ostida birlashtirildi va nihoyat o'n oltinchi asr oxirida buxoro xonligi markazlashgan ulkan davlatga aylandi bunday ulkan natijaga faqatgina buyuk amir temurdan keyin abdullaxon ikki erisha oldi xolos boshqa hech qaysi shayboniylar erisha olmagan shuning uchun ham rossiyada bu davlatga nisbatan velikaya buxariya ya'ni buyuk buxoro iborasi qo'llanilgan abdullaxon ikki davrida abdullaxon ikki mamlakatni birlashtirish yo'lida shafqatsiz va tinimsiz kurash olib borgan lekin ichki nizolarga to'la barham bera olmagan hatto o'zining o'g'li abdulmo'min bilan toji taxt masalasida kelisha olmagan o'g'li abdulmo'min bu paytda balx viloyatini boshqarar edi abdullaxon ikki biz bilamiz bir ming besh yuz sakson uchinchi yilda taxtga o'tirib rasman xon deb e'lon qilingan edi bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilda vafot etgach taxtga uning o'g'li abdulmo'min o'tiradi lekin shu yilning o'zidayoq abdulmo'min fitnachilar tomonidan o'ldiriladi abdulmo'mindan qolgan ikki yashar o'g'ilni hech kim tan olmaganligi uchun abdullaxon ikkining amakisi balx hokimi pir muhammad ikki taxtga o'tiradi ichki nizolar tufayli buxoro xonligida bu vaziyatdan foydalangan eron hukmdori shoh abbos xurosonga bostirib kirib nishopur sabzavot mashhad va xirotni qo'lga kiritadi xorazm esa xonlik tasarrufidan chiqib davlat mustaqilligini tiklab oladi shunday qilib shayboniylar davlati yanada zaiflashib qoladi pir muhammad ikki buxoro taxtini yana ikki yilcha boshqaradi bir ming olti yuz birinchi yilda u bilan kelib chiqishi ashtarxoniylardan bo'lgan samarqand hokimi boqi muhammadxon o'rtasida jang bo'ladi pir muhammad ikki va boqi muhammad o'rtasida bu jangda pir muhammad ikki mag'lub bo'ladi va o'ldiriladi shu tariqa abdullaxon ikki vafotidan atigi uch yil o'tgach bir asr hukmronlik qilgan shayvoniylar sulolasi barham topadi mavzuning asosiy ma'lumotlarini takrorlab chiqamiz bir ming besh yuz ellik oltinchi yilda abdullaxon ikki amalda bir ming besh yuz sakson uchinchi yilda esa rasman xonlik taxtini egalladi bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilda abdullaxon ikki vafot etdi bir ming olti yuz birinchi yilda buxoro xonligida shayvonlar hukmronligi barham topdi hurmatli tinglovchilar mavzumizni mustahkamlashimiz uchun yana bir bor asosiy kerakli joylarni takrorlab chiqaman asosiy ma'lumotlarni takrorlaymiz navru'z ahmadxon vafot etgach ichki kurashlar natijasida miyonqol hukmdori iskandar sultonning o'g'li abdullaxon ikki buxoro taxtini egallaydi uning yashagan yillari bir ming besh yuz o'ttiz to'rt bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yillar hisoblanadi abdullaxon ikki iskandarxonning o'g'li edi jonibek sultonning nabirasi hisoblangan unga taxtni egallashda yordam bergan ustozi va shayx muhammad islom hisoblanadi muhammad islom va uning o'g'li abubakr sad buxoroda shayxul islom lavozimlarida faoliyat yuritgan abdullaxon ikki navro'z ahmadxon vafot etgach karmana va shahrisabzida o'z hukmronligini tiklaydi samarqand toshkent sayram turkiston va farg'ona qilich bilan bo'ysundiriladi abdullaxon ikki o'zi taxtga o'zi o'tirmasdan yoshi katta shayvoniylarni o'tkazish maqsadida dastlab amakisi pirmuhammad birni uning vafotidan so'ng esa otasi iskandarxonni taxtga o'tqazadi bir ming besh yuz sakson uchinchi yilda otasi vafot etgach abdullaxon ikki rasman xon deb e'lon qilinadi ya'ni bir ming besh yuz ellik oltinchi yilda abdullaxon hokimiyatni o'z qo'liga olyapti lekin ellik oltidan bir ming besh yuz sakson uchinchi yilgacha o'zi xon deb e'lon qilinmagan muhammad bir birinchi xon deb e'lon qilingan undan so'ng esa otasi iskandarxon taxtga o'tqazdirilgan bir ming besh yuz sakson uchinchi yilda abdullaxon ikki rasman xon deb e'lon qilingan abdullaxon ikki xuroson tarkibidagi balx maymana va ba badaxshonda hokimiyatga bo'ysunishni istamagan isyonchilarni isyonlarni bostirgan o'n oltinchi asr oxirida buxoro xonligi markazlashgan ulkan davlatga aylandi bunday natijaga amir temurdan keyin abdullaxon ikki erishgan rossiyada bu davlatga nisbatan velikaya buxariya ya'ni buyuk buxoro iborasi qo'llanilgan abdullaxon ikkining o'zi bilan kelishaolmagan o'g'li abdulmo'min hisoblanadi u baliq viloyatini boshqargan baliq hokimi hisoblangan abdullaxon aka bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilda vafot etadi taxtga uning o'g'li abdulmo'min o'tqaziladi lekin o'sha yilning o'zida o'ldiriladi undan so'ng esa taxtga abdullaxon ikkining amakibachchasi balq hokimi pirmuhammad ikki o'tqizildi muhammad ikki davrida eron shohi shoh abbos bostirib kiradida nishopur sabzavot mashhad va xirotni egallaydi xorazm esa xonlik tasarrufidan chiqib davlat mustaqilligini qo'lga kiritadi xullas shayboniy xon ya'ni shayboniylarning eng dastlabki shayboniylar davlatiga asos solgan shaxs bu muhammad shayboniyxon bo'lsa eng oxirgi shayboniylarning oxirgi vakili bu muhammad ikki hisoblanadi pirmuhammad ikki bir ming olti yuz birinchi yilda ashtarxoniylardan bo'lgan samarqand hokimi boqi muhammad bilan jang qiladi va bu jangda mag'lub bo'lib o'ldiriladi shunday qilib abdulloh ikki vafotidan uch yil o'tib bir asr hukmronlik qilgan shaybonlar sulolasi barham topadi hurmatli tinglovchilar mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr